Harakat, kelin. Ajiya, chet eldaligimda uylanib olibsan, kelinim o'zi yaxshimi? Keliningiz tillo, xotin tog'am keldilar. Assalomu alaykum, tog'ajon. Ey, tog'am! Nima qo'ydi tog'amni? Men qayerdan bilay, o'zlarini давления lari bor ekan, tavba qildim. Keliningiz qalay ekan, tog'a? Jiyan, men uyga keta qolay. O'zi yaqinda kelingiz. Turing, yuz qo'lingizni yuvib oling. Tog'a, yuzlarini yuvib bo'ldilar. Men sochim. Ah, shundoq, shundoq. Ey, yosh bolamisiz, bering, men şey. Tavba qildim. Ih, boshimni poyladimi kelin? Hech cho't bo'ldi-yu. Omey. Boshim- Siz qon chiqib o'lasiz. Boshim aylanib ketyapti-da, jiyan. Menga qara, o'zi давление o'lchashni bilsam, g'alati bo'lib qo'llar ko'karib ketdi-ku. Ey, bilaman, 3 yil kollejda o'qiganman, jim turing. Pulsini eshitolmayapman. Jiyan, o'ng qo'limni kesib tashladinglarmi? Nega unaqa deyapsiz, tog'a? Sezmayapman. Tog'a. Tog'alardan nariroq yurgin, tushundingmi? Uylarga sog' salomat ketsinlar. Palakat. Hali ko'rsatib qo'yaman kim palakatligini. Hozir ko'rsatib qo'yaman. Tayyor bo'ldi. Ay, oyog'im kuydi. Pul o'lsin, a, tog'a, pul o'lsin. Tog'a, bu butunligingizni yuzga to'la qoling, 5 oling bo'pti. Qo'l ishlamayapti, jiyan. Tog'ajon yana kelib turing, xo'p? Boshqa qaytib kelma, kelin. Xotin, bugungi qilgan hamma palakatlaring tog'am urdi, manga urmadilar, ha, palakat. Voy, bir chiriz qilsin, palakat emasman. No, now you know, nigga. Tog'a, tog' temada bo'lib ketdi. To all the ladies in the place with style and grace, allow me to.